O'rtoq, bu yerda hech qanaqa futbolniy komandani kiyimini kiygan qiz yo'q. Yo'q, forma kiygan, lekin futbolniy komandani formasini kiymagan deymi? Shunaqa qilib Barsani muxlisiman deng. Между прочим, muxlis emas, fanatiman. Bilaman. O'zi bu komanda qizlarga mos komanda de. Nima deysiz? Женский komanda deyman. Demak, siz Realga fanatsizda, to'g'rimi? Oilada nechtasizlar o'zi? 11 ta o'g'ilmiz. O'zinglarchi? Bizayam 11 ta qizmiz. Qarang ya. Ha, aytdimu, qizlarga mos komanda deb. To'ydan keyin El Klasikoni ko'rsataman man senga, qarab tur.